Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga sakralniy geometriya chizishni ko'rsataman. Bu yerda уже menda bo'lingan, holsni bo'lib olamiz, sentrni topib olamiz. Sentrga qo'yaman. Taxminan sirkulim 4 sm ochilgan. Men taxminan ochdim buni. Bitta aylantiramiz sentrga qo'yib. Endi shu aylanani sentrdagi chiziq bilan birlashgan joyiga sirkul qo'yaman mana. Sentr aylanani birlashgan joyi. Mana shunaqa narsa chiqdi. Endi bu ikkita aylanani birlashgan joyiga sirkul qo'yaman. Mana o'ng tarafdan ketyapman. Bu shunaqa narsaki, o'rtadagi aylana bilan eng oxirgi aylanani tutashgan joyga sirkulni qo'yib chizishda davom etaveramiz. O'rtadagi aylana va oxirgi aylana. Mana. Keyingi tochkamiz mana bu yerda. Mana keyingi tochkamiz mana bu yerda. O'rtadagi aylana va mana oxirgi aylana bilan tutashgan joyimiz. Mana bu yerga qo'ydim sirkulni. Ровно sirkul прям ровно qo'yilsa har bitta tochkaga juda ham akkuratni chiqadi gulimiz. Mana bu oxirgi tochkamiz. Xuddi hayot gulini chizganimizdek birinchi darsimizda shunaqa qilib chizib olamiz. Hayot guli bu semya жизни. Mana bu hozir hayot guli chiqdi, semya жизни chiqdi. Endi buni sakralniy geometriya qilib davom ettiramiz. Mana bu tochkamizga qo'yamiz. Ikkita aylana birlashgan tochkaga qo'ydik, ровно qilib. Ozgina surilibdi. Ozgina surilsa, уже bir-birini ustiga chiqishni boshlaydi. Mana ko'rganingizdek. Mana. Mana endi eng oxirgi aylanani oldingi qatordagi aylana bilan tutashgan joyiga sirkul qo'yib davom etamiz. Прям ровно tochkalariga qo'ysanglar, gulinglar juda ham akkuratni chiqadi. Bo'lmasa surilib ketib o'xshamaydi. Mana bu tochkaga qo'yamiz endi keyingisini. Mana keyingi tochkamiz oxirgi aylana va bundan oldingi qator aylanasi bilan. Sirkulimiz menimcha ozgina surildi. Yo'q, surilmabdi. Buni juda ham xotirjamlikda, spokойно chizsanglar, gulinglar juda ham akkuratni chiqadi. Hozir va shu yerda bo'lish holatiga olib keladi. Har xil xavotirlar hayotingizdan chiqib ketadi. Hozir va shu yerda bo'lib shunaqa spokойно bo'lib qolasizlar. Buni chizayotganda mana keyingi tochkamiz mana oxirgi aylana, bundan oldingi aylanani tochkasiga sirkul qo'yaman. Shunaqa spokойно holatga olib kelib qo'yadi. Agar kuniga ko'p chizadigan bo'lsalar, vaqtingiz bo'ldi, o'tirib chizaversanglar bo'ladi. Mana keyingi tochkamiz. Xavotirlar, xafagarchiliklar, har xil vaziyatlarni tushunmovchiligi, har xil o'y-xayollar chiqib ketadi umuman xayolingizdan. Mana bu keyingisi. Mana keyingi tochkamiz yana. Mana yana keyingi tochkamiz. Juda ham qaysidir vaziyatlarni agar anglamayotgan bo'lsanglar, hayotingizda qaysidir vaziyatlar qayta takrorlanayotgan bo'lsa ham, buni chizish orqali o'sha vaziyatni hal qilib osongina chiqib ketasizlar. Bu narsa meni o'zim hayotimda sinab ko'rib, yashab o'tganim uchun men shu narsani beryapman. Mana. Bu sakralniy geometriya. Buni yana bir qator davom ettirsak bo'ladi. Men sizlarga davom etib ko'rsataman. Lekin davom ettirmasdan shu holatda ham bu sakralniy geometriya deb qoldirsanglar bo'ladi. Mana bunda hozir yana xuddi shu tutashgan aylanadan davom etamiz. Tochkalarini topib qo'yayotganim uchun ko'ryapsizlar, bu juda ham akkuratni chiqadi.
hayotda ham shunaqa, har bitta vaziyatimizga tochkasiga diagnozini to'g'ri qo'ysak, qolgan hamma yechimi to'g'ri keladi. Mana oxirgi aylana bundan oldingi tochka bilan topib olamiz. Mana tochkasi. Agar tushunmasangiz videoni 2-3 martadan qayta ko'rib, sekinlashtirib chizsangiz ham bo'ladi. Juda ham vaziyatlarga keng qarashga, shunaqa oson yechim olib kelishga yordam beradi sakralniy geometriya. Bitta vaziyatni umuman mana hozir sirkul qo'yib 360 gradusga aylantirayotganimizda har bitta vaziyatni shunaqa qilib 360 gradusdan ko'rishni boshlaysizlar. Buni где-то хотя бы 1 oylik chizishingiz kerak. Har kuni oddiygina referat qog'ozga, A4 deyiladi, menimcha referat qog'ozi, sirkul qalam sentrini topasizda, shunaqa qilib kun davomida qancha vaqtingiz bo'lsa 5 ta varo, 10 ta varo, 15 ta varo, men o'zim misol 40 ta varolab chizardim. Oldi orqasiga qilib chizaverasizlar. Oddiygina oq varoga oldini to'ldirasizlar, keyin orqasini o'girib orqasini ham to'ldirasizlar. Mana keyingi tochkamiz. Shunaqa qilib kun davomida chizsangiz juda ham ko'p vaziyatlaringizda просто испарение bo'ladi. Mana keyingi tochkamiz. Anglashlaringlar orqali, qaysidir vaziyatga boshqacha nazar solish orqali juda ham ko'p vaziyatlar o'zi hal bo'lib yechilib ketadi. Maza emasmi, просто bitta rasm chizish orqali vaziyatda испарение bo'lib o'zi hal bo'lib ketsa. Bu narsani men ham oldin agar chizib ko'rmagan bo'lganimda juda ham ishonishim qiyin bo'lgan bo'lardi. O'zim hayotimda ko'rmagan bo'lganimda, o'zim hayotimda ko'rganligim uchun mana keyingi tochkamiz. O'zim hayotimda ko'rgan bo'lganligim uchun, hammasini sinab ko'rgan bo'lganim uchun bu narsani aniq bemalol aytmoqman. Mana keyingi tochkamiz. Har bitta oxirgi aylana bundan oldingi chizilgan aylana bilan tutashgan joyiga qo'yib keturamiz nuqtalarni. Mana hozirgi aylanam, mana oldingi krug aylanasi. Mana shu tochka. Juda ham ровно tochkasiga qo'ysangiz gulinglar juda ham akkuratni chiqadi. Agar gulinglar o'xshamasa, buni ruchkada men hozir sizlarga ko'rsatish uchun chizyapman, lekin o'zi qalamda chizganingiz yaxshi. Agar o'xshamay qolsa gulinglar, hayotingizda ko'rgilib kelmayotgan vaziyatlar bo'ladi-da. Bitta vaziyat ko'p martadan qaytarilayotgan vaziyatlar bo'lishi mumkin. Sizlarni xavotirga solayotgan vaziyatlar bo'lishi mumkin. Masalan, xayolinglarni olib qochayotgan vaziyatlarni aytasizlar-da, shu vaziyatlarni men hayotimdan o'chiribman deb o'xshamagan gullarini prosta o'chirasizlar. Mana bu oxirgi tochkamiz. Shunda juda ham ko'p vaziyat o'zi prosta hayotingizdan o'chib ketadi. Bu DNK darajada ishlaydi, gen darajada ishlaydi hammasi. O'shaning uchun bemalol chizib yoki o'chirib ishlashingiz mumkin. Mana bitta общий chizib yuboraman endi. Mana bitta aylana qildim, yana bitta ochaman, undan ham kattaroq aylana qilaman. Referat qog'ozga, oddiy qog'ozga chizayotganingizda bu katta aylanani qilish shart emas. Prosta sakralkani o'zini chizsangiz ham bo'ladi. Bu yerda yana guli qolib ketibdi. Men hozir sizlarga aytgunimgacha endi ko'rdim. Mana sirkulni qancha chizgan bo'lsam shu darajada ochib olaman. Men bu har bitta tochkasiga qo'yib yarimta gul qilib to'ldirib chiqaman. Mana bundoq qilsak guli to'ladi. Mana har bitta tochkasiga qo'yamizda to'ldirib chiqamiz shuni. Bu prosta hayot gulidan boyagi birinchi darsimiz, ikkinchi darsimizdan salgina qiyinroq, конечно. To'r bilan hayot guliga nisbatan ozginagina qiyinroq, lekin chizaversanglar o'rganib ketasizda. Bu juda ham kuchli anglashlarni kengayishiga, nazar kengayishiga kuchli ta'sir qiladi.
Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, gulimiz to'lyapti umuman. Har bitta просто chetidagi tochkalarga qo'yib chiqaman. Yana qanchalik tochkasini to'g'ri topaversanglar, hammasi akkuratni chiqaradi. Akkuratni chiqmasa ham boshida chizayotgan bir oilada не то что birinchi, ikkinchi varaq tam qog'ozda 5-chisida ham o'xshamayotgan bo'lsa, bundan hech ham xavotir olmanglar. Bu boshida toki xayolinglarni joyiga qo'yib, sizlarni bezovta qilayotgan vaziyatlarni o'chirib olguninglargacha hayotinglardan bu o'xshamasligi tabiiy holat. Bu o'xshamayotganligidan xursand bo'linglarki, sizlarni shunaqa ko'rishinglarga olib kelayotgan bo'ladi. Hayotinglardan chiqish kerak bo'lgan vaziyatlarni sizlar ko'rishinglarni как бы ko'rsatib berayotgan bo'ladi. Shuni o'xshamadimi? Shunda qaytaringlar. O'sha vaqtda sizlar nimani o'ylayotgan bo'lgansizlar? Ras shu gulinglar to'g'ri kelmadi bir-biriga. Sirkulni misol rovna to'r ochganmisizlar, to'g'ri turibdi-da. Nimagadir o'xshamayapti. Значит, sizlarni qaysidir vaziyatlar, qaysidir situatsiyalar sizlarni xayolinglarni olib qochyapti hozir va shu yerda bo'lishdan. Ana o'shani shunday eslaysizlar. O'xshamagan vaqtida nima xayolinglarga kelgan bo'lsa, o'shani shunday etib o'chirib yuborasizlar. Shu vaziyatda men hayotimdan o'chirib olman deganinglarni o'zi yetarli. Boshqa ortiqcha hech narsa kerak yo'q. Mana. Просто har bitta tochkasiga qo'yib, gulimizni to'ldirib chiqdim. Mana bu oxirgisi. Mana bu sakralniy geometriya. Menimcha juda ham chiroyli chiqdi.